Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Biz hazır Muhammed Nasır Masjidi karşısındamız. Ve bu yani mazkur masjid Farsdan özümüz üçün kızık bo'lgan, yani Qadir kechasi haqidagi savollarga javob olamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Avvalambor barcha mo'min musulmonlarni quvonchi bo'lib turgan bu Ramazon oyini barakotlaridan Alloh taolo hammalarimizni nasibador aylasin. Oxirgi 10 kunlik mana Ramazon oyining oxirgi 10 kunligi Alloh taolo tarafidan berilgan ulug' ne'matki. Bu kechalarda Alloh taolo aytqon minon niron deb ataladi. Ya'ni do'zaxdan xalos bo'lishlik kechalari deb aytiladi. Alloh taolo hammalarimizni inshaalloh jumlay mu'min qatorida hammalarimizni ham ixlos bilan tutayotgan ro'zalarimiz, qilayotgan ibodatlarimiz, zikrlarimiz ana shu do'zaxdan xalos bo'lishligiga vosita bo'lishligidan umidvormiz. Inshaalloh. Rahmat. Men sizga bermoqchi bo'lgan birinchi savolim bu Qadr kechasi o'zi qachon? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning aytgan muborak hadislarida Qadr kechasi faqat o'sha hadisga muvofiq bir kechaga taqalib qolmaydi. Oxirgi 10 kunlikni tog' kechalaridan qidirishga buyurganlar bizni, hamma ummatni. Endi shu bilan birgalikda ulamolarning ijtihodi shu narsaga demak ko'proq bir fikr bildirishlari, bir to'xtam kelishlari shuni anglatadiki bizga 26-dan 27-ga o'tar kechasini ko'proq ishora bilan aytishgan. Shu masalan Laylatul Qadr surasini oladigan bo'lsak, Qadr surasini oladigan bo'lsak, shu Qadr surasida Laylatul Qadr degan lafz 3 marta kelgan. Lekin bu Laylatul Qadr degan so'z arabiy harflarni o'qishni biladigan odamlardan so'rasangiz ham bilishadi. Bu jumla Laylatul Qadr degan so'z 9 ta harfdan iborat. Shu deydi, shu surada 3 marta kelgan. Shuning uchun shuni 3 ga ko'paytirsa 27 soni chiqadi. Shu jihatdan ham 27-chi kuniga balkim to'g'ri keladi deb katta ehtimol bilan shunaqa demak fikrlar bildirishadi. Albatta oxirgi 10 kechalikda o'sha tog' kechalaridan buni qidirmoqlik biz ummatni vazifamiz. O'zi arzimagan 5ta kecha tog' kecha deb oladigan bo'lsak, o'sha hozirgi kunda tunlarimiz qisqa arzimagan bu tunlardagi ibodatlarimiz bilan inshaalloh buni topishga muvaffaq bo'ladigan bo'lsak, bu juda katta baxt bo'ladi biz mo'min musulmonlar uchun. 83 yillik ming oydan afzalroq deb aytilgan oyat karimada buni ko'paytirsak 83 yil ibodatga to'g'ri keladi. Aslida Alloh taolo undan ham afzal demoqda. Shunga muvofiq albatta bizni baxtimiz bu mana shu demak kechani savobini topishlik, niyatimiz ham shu. Qaniydi, hammamiz orzumand bo'lamiz shu kechada qilgan ibodatlarimiz, qilgan aytgan salovat tasbehlarimiz Alloh taoloning huzurida qabul bo'lgan bo'lsa degan umidimiz bor va sizni kuzatuvchilaringizga ham shu narsani inshaalloh Alloh subhanahu va taolodan so'rab qolaman. Inshaalloh. Meni sizga bermoqchi bo'lgan yana bir savolim, chunki aynan Qadr kechasida qanday amallarni qilish kerak? Qadr kechasida masalan mana jamoatga chiqadigan hozir ertaklarga nisbatan olib aytadigan bo'lsak, Qadr kechasini shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana bir hadisi muboraklari bor. Xufton namozini kimda-kim demak o'sha jamoat bilan birga o'qiydigan bo'lsa, tunni yarmini bedor o'tkazibdi va o'sha kechani bomdodini birga demak jamoat bilan o'qiydigan bo'lsa, bir inson qolgan yarmini ham, ya'ni tunni hammasini bedor o'tkazibdi degan mana shu tavsiyalar bor. Kimdir masalan kuch quvvati yetmasligi mumkin, ish jihatidan ishga boramiz kelamiz, shu kechasi bedor o'tkazishlikka biroz qiynalib qolamiz desa, shunaqa imkoniyatlar ham bor. Ya'ni kelib masjidlarga kelib xufton namozini birga ado qilib va o'sha kecha saharliklarni qilib turib kelib yana bomdod namozini birgalikda ado qiladigan bo'lsa, shu kechani inshaalloh savobini topadi va shu bilan birgalikda imkon qadar o'zi aslida bu kechani bedor o'tkazib qanaqa bizni millatimizga urf odatimizga xos bo'lgan kimlardir borib bu kechada bir choyxonalar qilib yoki bir yaxshi ovqatlarni qilib uni ustida gaplashib o'tirish emas, Alloh taoloni zikri bilan mashg'ul bo'lishlik, imkoni bo'lsa nafl namozlarini o'qishlik, imkoni bo'lsa Qur'oni Karimni tilovatini qilishlik, imkoni bo'lsa ana shu shariatimiz buyurgan zikrlarni qilib bu kechani o'tkazishlik bir maqsadga muvofiq bo'lardi. Rahmat javobingiz uchun. Va keyingi savolim aynan
Bu keçede Kadir keçesinde kanlı duvarlarını okuş lazım. Bu keçede Hazreti Ayşe anamız radıyallahu anh'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir gün savunlarıdır. Şu keçeni topsam nima qilay deganlari de aytganlar ki o'sha duoni o'rgatganlar. Ya'ni robbana innaka tuhibbul afwa robbana innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Robbimiz sen afni yaxshi ko'rasan, ya'ni af etishni yaxshi ko'rasan. Bizlarni af qilgin degan ma'nodagi duo. Endi ba'zida tabiiy bir savol tug'iladiki, demak deylik o'sha istig'for bilan af qilishlikning farqi nimada? İstiğfar aytsam insonlarning gunohi kechiriladi. Mesela astagfirullah kalimasini aytishligi bilan tavba qilishlik bilan insonlarning gunohi kechiriladi-ku. Bu avf qilishlikning farqi nimada degan tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Bunda shunday bir narsa borki, istiğfarda inson bir gunoh qilgan bo'lsa, shu gunohini Alloh taologa istiğfar aytib, agar shuni kechirilishligiga muvaffaq bo'lgan bo'lsa, istiğfarda shunday bir narsa bor. Yashirib qo'yildi degani, istiğfarda yashirib qo'yiladi o'sha haligi gunohi. Qachon ekanligi qilgan banda, masalan, gunohini bir joyda yana qaytadan maqtanib qo'ysa, qalon gunoh ishni qildim deb maqtanib qo'ysa, haligi narsa ochilib ketib, nomay amoliga yana qaytadan bitilib qolishligi mumkin. Shunaqa ehtimol bor. Lekin avfda nima bo'ladi desa, avfda Alloh taolo avf qiladigan bo'lsa, bir bandasini, demak, o'sha gunohini shunday darajada kechiradiki, Alloh taolo shunday darajada yashiradiki, uni hatto atrofida guvoh bo'lgan insonlarni ham esidan chiqarib yuboradigan darajada shunaqa bo'ladi. Shuning uchun bu kechada o'sha yuqorida aytilgan duoni, ya'ni Alloh taolodan bizlarni gunohimizni avf qilishini so'raydigan bo'lsa, juda katta maqsadga muvofiq ishlar va agar bu qabul bo'lib qoladigan bo'lsa, juda katta bizni baxtimiz bo'ladi. Alloh taolo bu baxtga hammalaringizni muyassar va muvaffaq aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Salomat bo'lasiz. Ishlaringizni omad. Javoblaringiz uchun kattakon rahmat. Bu barcha mo'min musulmonlar uchun juda ham kerakli va aniq bo'lgan ma'lumotlar bo'ldi. Buning uchun sizga yana bir bor katta tashakkur aytamiz. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, barchangizni Qadir kechasi betor bo'lib chiqishlaringizni xohlab qolamiz. Shu bilan birgalikda albatta Qadir kechasida qilinish kerak bo'lgan barcha amallarni bajarishingizga tilakdoshmiz. Qadir kechasi qilgan barcha duolaringiz, nafl namozlaringiz qabul bo'lishini istab qolamiz.